amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai <imle> qonli ekstremizm nafaqat minglab begunoh odamlar o'limi uchun javobgar balki jamiyat asoslarini ham barbod qiladi shohruh hamro jangarlarga qarshi kurash strategiyasi qanchalik samara berayotgani haqida hikoya qiladi afg'oniston poytaxtida bir guruh jurnalistlarni olib ketayotgan avtobus portlab 7 kishi halok bo'ldi tolo news kanaliga hujum qilgan Taliban keskin tanqid ostida Amla va afg'onistondagi barcha ommaviy axborot vositalariga so'z erkinligiga qarshi qilingan xuruj bu ammo terror hujumlari jurnalistlarni o'z ishini bajarishdan to'xtata olmaydi pokiston shimoli g'arbida ham jangarilar ta'lim muassasasini nishonga oldi qurollangan to'da universitetga bostirib kirib kamida 20 kishini hmm. otib tashlagan iroqda esa ming yillik tarixiy obidalar yer bilan yakson qilinmoqda o'zini islomiy davlat deb ataydigan ekstremistlar mosul shahridagi eng ko'hna nasroniy <parfois était elbisname> monastirni buzib tashlagan. Tarix durdonalarini kelajak avlodlar <ihremhn>! uchun saqlab <cow> qola olmaganimiz achinarli ota bobolarimiz qo'li bilan yasalgan bu obidalarni endi farzandlarimiz hech qachon ko'ra olmaydi xalqaro koalitsiya ham bo'sh kelmayapti aqsh mudofaa vazirligi ma'lumotiga ko'ra islomiy davlatga tegishli millionlab dollar pul saqlangan bino havoda nishonga olingan aniq raqamlar haqida gapirish qiyin hisobimizcha o'nlab million dollar saqlangan bu yerda qisqa muddatda guruh o'z jangchilariga maosh to'lay olmasligi mumkin aqsh mudofaa vaziri eshten karter parijda ittifoqchilar bilan uchrashib harbiy strategiya yuzasidan maslahatlashdi birgalikda harakat qilyapmiz ammo yetarli emas yig'inda ko'tarilgan masalalarni vazirlar o'z hukumatiga yetkazganidan keyin qo'shimcha choralar to'g'risida kelishib olishimiz zarur g'arb mutasaddilari islomiy davlatni u joylashib olgan hududlardan siqib chiqarish oson kechmayotganini tan oladi yaqinda iroqning ramadi shahrida g'alaba e'lon qilingan bo'lsada armiya hamon odamlarni evakuatsiya qilish bilan band brayan alen shohruh hamro vashington amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai